Eng ayniqsa qiz bolani yoshligida otasidan kaltak yeb katta bo'lgan qiz katta bo'lganda katta ehtimol bilan baxtsiz bo'lgan. Chunki u ruhiy travma asosida yashaydi. Erkak desa ko'ziga jahl uradigan ota kelaveradi va avvalo erkak kishiga aytamanki, ayol sening uchun omonat, qiyomatda bu omonat uchun javob berasan. Demak, birinchi otasiga omonat, aka ukasiga omonat. Undan keyin turmushga chiqqandan keyin eriga omonat. Ayollaringga go'zal munosabat qilinglar degan. Ahllaringga chiroyli, go'zal munosabatda bo'linglar. Eng ahliga go'zal munosabat qiladiganlaring menman degan Payg'ambar. Go'zal munosabat qanaqa bo'ladi desa, ayoliga chiroyli, shirin gapirib, unga hadyalar berish bilan birgalikda uni to'g'ri yo'lga, diyonat yo'liga boshlash bilan bir qatorda undan keladigan aziyatlarga sabr qiladi deydi. Chunki ayol kishi qiyshiq qovurg'adan yaratilgan. To'g'rilayman desang sindirib qo'yasan, o'z holiga qo'ysang battar qiyshayib ketadi.